koreys tilidan a ikki daraja darslari ana say yoravon assalomu alaykum azizlar chachen eshioyisoyo ahvollaringiz yaxshimi bugun siz bilan yana men muqaddas taylanova bugun biz sizlar bilan koreys tilidagi bog'lovchilar haqida gaplashamiz ko'p bog'lovchilarni bilasiz yoki ayrimlarini uchratgansiz suhbatlar davomida matnlarda lekin u yerdagi ishlatilish holatlari yoki tarjimasida biroz ikkilangan bo'lishingiz mumkin keling birgalikda tanishamiz birinchi bog'lovchimiz bizda krigo hisoblanadi bu bizda shuningdek yoki bo'lmasa hamda va degan ma'nosini bildiradi albatta bilasiz har birta qo'shimchani biz misollar orqali tahlil qilamiz va tushunamiz to'g'rimi nonguri chua heyo kriko chukudo basketbolni yaxshi ko'raman shuningdek futbolni ham yoqtiraman e'tibor bering nonguri chua bitta gap bitta jumla bo'ldi chukudo chuaheyo futbolni ham yoqtiraman Et e'tibor beramiz birinchi va ikkinchi gap ikkita jumla o'rtada esa bog'lovchimiz kirigo ishlatilishi kerak menimcha tushunarli bo'ldi ikkita gapni bir biriga bog'laydigan qo'shimchamiz qaysi ekan kirigo ana endi navbatdagi bog'lovchi bilan tanishamiz karotiman kirona hajiman. bu bizda lekin ammo biroq degan ma'noni beradi kirotiman va hajiman deyarli bir xil holatda ishlatiladi lekin krona asosan yozma nutqda qo'llaniladi ya'ni yozma ertaga insholar yozganingizda kronani ishlatish afzalroq ekan suhbatlar jarayonida esa krotiman hajiman deb ishlatsangiz maqsadga muvofiq lekin kronani og'zaki nutqda ham ishlatsangiz bo'ladi faqat yozma nutqga ko'proq xos ekan keling endi misollar bilan birgalikda tanishamiz yoko ilbon sara meyo krochiman chejun sinin hanguk sarameyo yoko yaponiyalik lekin chijun koreyalik Yokoshi ilbon saram meyo yoko yaponiyalik bitta gap bitta jumla ana undan keyin ikkinchi jumla boshlanishidan oldin qaysi bog'lovchi ishlatilyapti krotiman 그렇지만 여기볼마 하지만 도르는 지준 씨는 한국 사람이에요. 지준 카리어력 한국어는 영어와 다릅니다. 그러나 배우기가 어렵지 않습니다. Karey stol ingl stol dan f a r k l l k i n o r g a n i y i kirona ana e'tibor beryapsiz bu yerda hamgogoni yongo va tarimida bu bitta jumla bo'ladigan bo'lsa ikkinchi jumlangiz piiga o'rganish qiyin emas undan oldin esa qaysi bog'lovda ishlatilyapti kirona ishlatilyapti buni o'rniga kirochiman yoki hajimanni ham ishlatishingiz mumkin boya aytib o'tganimdek qayerda ishlatishingizga qarab yoki navbatdagi jumlani o'qiymiz kokire choaheyo hajiman an anchheo men go'shtni yoqtiraman lekin sabzavotni xush ko'rmayman ya'ni yoqtirmayman ma'nosida kokire choa bu bitta jumla ana endi ikkinchi jumlamiz qaysi yachini an aheo sabzavotni yoqtirmayman undan oldin qaysi bog'lovchi ishlatilyapti hajiman ya'ni bemalol hajmanni ishlatsangiz bo'laveradi lekin ma'nosida ana endi siz jumlalar tuzganingizda krotiman xatiman kirona uchalasidan bittasini bemalol lekin biroq shaklida ishlatsangiz bo'ladi bizda o'zbek tilida yana qanday qoida bor e'tibor berasiz men go'shtni yoqtiramandan keyin vergul qo'yib lekin kichkina harf bilan ikkinchi gapni bog'lasa ham bo'ladi chunki bizda o'zbek tilida ammo lekin biroqdan oldin vergul qo'yiladi lekin bu yerda men sizga tushunarli bo'lish uchun ikkita jumla alohidaligini ko'rsatish maqsadida nuqta qo'ydim yoqtiramanda so'ng undan so'ng lekin katta harf bilan boshlanyapti o'zbek tilida yozganingizda ko'pincha e'tibor bering lekin ammo biroqdan oldin vergul bo'ladi ya'ni ikkita jumla xuddi shu tarzda bog'lanadi lekin koreys tilida e'tibor bering nuqta qo'yilyapti ana undan so'ng hajmam bilan boshlanyapti ko'ryapsiza nuqta bor ana endi navbatdagi bog'lovchimiz kreso ya'ni shuning uchun odi apao qayeringiz og'riyapti ojisukecha ko'p aroq ichgandim shuning uchun boshim og'riyapti ma'nosida kelyapti kreso bu bizda mana kreso ko'ryapsiz bu shuning uchun degan ma'noni bildiradi oje surul surilmani bu bitta jumla nuqta qo'yildi ana undan keyin shuning uchun deb gap boshlanyapti kreso morika appayo shuning uchun boshim og'riyapti bu juda yam oson bog'lovchi e'tibor beryapsiz har bitta bog'lovchimiz ikkita jumlani bir biriga bog'laydigan qo'shimchalar navbatdagi bog'lovchimiz kronika shu sababli shu tufayli sababni bildirganimizda sababni ifodalaganimizda aynan kronikani ishlatamiz pigavayyo kronika u sani kayo yomg'ir yog'yapti shu sababli soyabon olib boring soyabon olib oling ma'nosida kelyapti yomg'ir yog'yapti pigavay kronika shu sababli ya'ni sababini bildiryapti sabab sabab ya'ni yomg'irning yog'ishi shu tufayli soyaboningizni olib oling ma'nosida mana pigavayo bu bitta jumla bo'ladigan bo'lsa ikkinchi jumla ikkinchi jumlani cümle, boshida kronika ishlatilinyapti

sababini ko'rsatayotgancha kronikani ishlatilyapti ana endi kiromyon haqida gaplashamiz bu bog'lovchimiz unday bo'lsa degan ma'noda keladi chomshim chomshimsap tushlik vaqti bo'ldi qornim och kiromyon yoki qisqartma shakli ko'ryapsiz qavs ichida kelyapti halkayo unday bo'lsa birga oshxonaga borib ovqatlanamizmi kiromyonni qisqartma shaklida kirom shaklida bersangiz bo'ladi agar tarjima qilsangiz ham o'zbek tiliga juda ham mos keladi gap tuzilishi strukturalari to'g'rimi boshida tushlik vaqti bo'ldi deyilyapti qornim och undan so'ng esa unday bo'lsa birga boraylik ovqatlangani ma'nosida ikkita suhbatdosh bir biri bilan gaplashyapti shu haqda. ya'ni kiromyonni kiromyon shaklida yoki qisqartma kirom shaklida ishlatsangiz ham bo'lar bo'larkan menimcha bugungi bog'lovchilarimiz sizga juda ham qiziqarli bo'ldi to'g'rimi gaplarini tuzayotganingizda bog'lovchilarga menimcha ehtiyoj sezgansiz aynan bugungi darsda o'tilgan bog'lovchilarni yodlab olib jumlalar tuzishga uyga vazifa berganimda ichida mana shu bog'lovchilarni ishlatsangiz nur ustiga alonur jumlalaringiz ham yana yam chiroyli chiqadi menimcha cə, barchasi tushunarli bo'ldi kelasi darslarda ko'rishguncha anyong